Salom do'stlar, hammaga mana kanalimga xush kelibsizlar. Biza hozir sizlar bilan squishashimiz, baklajkadan yasashni ko'rgandik. Biza mana shunaqa Lipton baklajkasi bor edi. Endi bunga yarim qilib suv olamiz. Qani ketdi. Do'stlar, mana biza nima ozginagina suv solib, gel soldik biza. Sizlar boshqacha narsa so'lar ham bo'ladi. Shampun solish kerak edi. Asosan o'zi biz shampun emas, gel soldik va bu yerda ko'p buni yaxshilab ko'pirtirib, keyin buni bunaqa qilsangiz narsa bo'lishi kerak. Hozir biz yaxshilab aralashtirib olamiz. Bizda yomg'ir yog'ardi, yoz kunida yomg'ir nima qilsin, lekin juda ham zo'r havo. Yomg'irni ko'rasizlar, telefonim suv bo'lib ketdi. Mana bizda qaranglar, juda ham noodatiy narsa bo'ldi. Biz suv borligida bosib olmayapmiz. Biz ozginagina suv qoldirdik-da. Mana ozgina suv qoldi, ko'p вообще zo'r narsa bo'ldi. Anti-stress вообще zo'r. Sizlarga shunaqa eksperimentlar qilayotganimiz uchun like va obuna bo'lib ketishingizdan chiqmasin.